Salom hammaga, sizlar bilan xuddi sizlar bilan bugun yana Blacklash repetitamiz jigarlar. Tag jigarlar, sizlar bilan bugun previewdan ko'rgan bo'lsanglar, tag o'sha mashinani bugun test tuning to'dasularini qilamiz. Tag bu mashina Ferrari Testa Rossa ekan. Bu mashinani katta topamiz desanglar, jigar cho'tki narsasi. Men negadir men Black yangi Black Pass kelgan paytimda o'ynamayotgan edim. Bu mashinani ko'rib olib vashe sevdim-ku. Tak, mashina bo'ladi. Agar endi men yana olaman desam, 1100 coin donat qilib turib, olsam bo'ladi bu narsani. Ham agar men buni olib qo'ysam, VIP platinum qo'shib beradi, 10 ta ma'lumot qo'shib beradi va qolganlarni zadaniyasini qilib amallab olsa bo'ladi. Yoki men 599-ligini olib qo'yibman. Endi ja endi kerak bo'lsa, olsam mashinani olsam bo'ladi. Xo'sh. Lekin ko'rib turganlaringizdek vinili bor, Miami degan, mana bitta naklink o'tgan keyin. Lekin bunda yo'q, nega? Chunki buni oldingi egasi vashetni miyas qurtlaganlardan, Nexia ko'rsa Nexia 2 legenda devora deganlar. Endi o'zimiz ham aytamiz-ku. Vashetda makkilab yotganimiz joyimiz yo'q. Xullas, oldingi egasi buni vinilini akkas qilib yuborgan, ya'ni yo'q qilib yuborgan. So'kuringlar bu oldingi egasini. Xullas, mashinaga kabrolet deyiladi bu. Usti ochiq varianti. Mana bu o'yinlar bilyapti, anaqa tushmas ekan. Eshik qanaqasiga ochiladi, eshik bunaqasiga ochilar ekan. Menimcha ochiqadi mashina. Tepaga ochilarmi ekan. Ferrari Testa Rossa bu bilmayman, nicho zo'r mashinadan bitta degan men qilib vashetami. Nicho zo'r zo'r vashet. Orqa zaman berdi, juma taktiklar mashalloh. Tak, orqa mabda setkasi bor ekan. Milliy avarinka mana bitta yonar ekan. Bilmayman endi oldin shunaqa idea kelgan va bosishga. Fari ham nicho ikkitasi yonmasdan o'rtadan bittasi yonib turibdi, yonmaydigan tarafdan yonib turibdi. Shunchalar ham qizil qo'ydim men, rangga bonus qizil qildim. Ferrariga yarashadigan rang bu qizil deb o'yladim de. Qildim. Chunki ana u nima desa bo'ladi, vinilini olib tashlagandan keyin vashita yoqmay qoldi. Ko'pchilik mashinani xunuk deyapti. Mana bu vitni qaranglar, orqasi kattaroq mana bu. Sen oldu bana karar ekan. Xo'sh, tuning detalları bonus deb bor. Mashina sport qo'yilgan, 3 millionga olindi. Soqqani bratarlar tashab turdi. Chunki men aytgandim, legendarni mashinani shuni olsam, qaytaman bonusga qaytmayman degandim. Bu olib berishdi menga. Rahmat. Rahmat bo'l. Jigar. Xo'sh, tuning. Xo'sh, sport qo'yilgan dedik. Orqa mana bu narsalarni shu turganda o'zi original variantda nicho menga yoqmadi. Shuni qo'ysak bo'lar, ustanovit, okey. Bumper nima so'ziga to'xtab turdi, to'xtab turdi. Ha, oltinda passetka bor ekan. Tak, buni shunda qo'yamizmi yo'qmi ekan? Shunda qanaqa bo'ladi? Da, qo'ygan yaxshi ekan. Ustanovit qilamiz. Orqada mana bunaqa narsasi paydo bo'libdi. Okay. Daji u o'zgarmagan orqasi. Parok. Bitta parok bor ekan. Okay, qo'yamiz buni ham. Qora qo'yamiz. Gulishitdir. Tak, o'zi to'rtta turganda buni o'tib turdi. Mana bitta splinter bor. Oldiga buni ham qo'yamiz. Da, конечно. Orqanikini ham da qo'yamiz, конечно. Endi to'rtta turibdi-ku. Masalan, xo'sh, orqaniki. Endi bunaqasi. Yo, to'rtta turgani yaxshi ekan. Bo'lmadi u. Splinter qo'yildi, tak, paro qo'yildi, krishasi, tom qismi. Yo, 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 bo'lmaydi, yo, qo'ymaymiz. Ya, ana qo'yibmas, stok bo'ldi. Qo'ymay, shart emas bu narsa. Kapot. O, uje olinmagan, egasi oldingi egasi bilmayman bu shekilda buni. Bagajnik. Chota nima bu bagajnik? Ha. O'zinikichi. O'zini shunaqa turar ekan, ha? Yo'q, qizil turgani yaxshi ekan. Icho menga shunaqasi yo'qdi.
Aa, bu narsala to'xtab to'xtab tashaylik. Bu narsa nimaga kerak bular? Bular bir to'r burchak bo'lib yotibdi-ku. Sport yongan o'zi. Drift o'ta darajada drift, ya'ni sizlar bu mashinani haydab ko'rib, o'zim rushnikni o'zim tortdim, no. Lekin ishonuringlar, haydash azob bo'ladi. O'zi ham nitro qo'shilgandan keyin mana o'zi ketdi ko'ringlar. Bu to'g'risi svalka ko'rgim keladi deb shunaqa narsa. Lekin baribir legenda jigar. Legenda bo'lgandan keyin haydamay ko'p qo'ysak ham bo'lib turadi. Lekin qo'p qo'ysak hatto 2 oy yoki 3 oylardan keyin xudo biladi. Masalan 20 millionga chiqib ketdi mashina. Lekin 2-3 oydan keyin men mashinani sotib turib 3 million sotib turib ishlasam ham o'sha pulni topaman. Ishlamasam ham o'sha pulni topaman. Shuning uchun bu mashinani afsuski sotmayman. Va bu narsani kech tushunib yetdim. Shuncha Matiz, 12 ta Matiz bilan har bitta Matiz Vlad Kavkaz seriyasida hozir 30 million bo'lib turibdi. Bitta Matiz 30 million. Men 12 ta Matizni svalka qilib yuborgan odamman, bilet. Lohman de. Endi sota olmasligim ham chunki ban bo'lib ketdi akkaunt. Mazza. Tak, nima qoldi endi buni? Orqasini ochish shart emas, ham to'xtatib turinglar. Mana bu bamper emas, spoilerni olib tashlaymiz. Kerak emas. Xo'sh, endi xatiyab buni orqasini qo'ygan yaxshi ekan. Oldiga shart emas deb o'ylayapman. Da oldiga shart emas. Tak, shunda tuningi bo'ldi. Diskka o'zim qo'yganman, normal diskka. Stok diskkasi qanaqa bir g'alatroq diskkadan bittasi. Vinilni esa qaytarish iloji yo'q. Boshqa bir normal vinil ham to'g'ri kelmayapti. Bu mashinaga nicho payday vaqti bo'lib qopti. BP Rewards. Hatto bir ikki blok qo'yib olayman. Nicho to'g'ri mashina normal. Bu mashina shu bilmayman. To'rt drifti o'ta darajada sportni o'chirib qo'ysa ham drift qiladi. Rushnik tortasa u ko'tta burilib ketadi. 300 ga chiqqandan keyin ko'tta yana burilib ketadi. Nicho bo'ladigan mashinadan bittasi emas. Uzr jigar, men shunaqa o'tib ketmoqchi edim. Endi normalni bir o'zimga o'xadigan variant bo'ldi. Lekin baribir kami bor. Orqasi uncha nicho yemagan yemam ketdi. Ashunaqa qaydash umuman iloji anaqaroq de. Mazgi de anaqa. Bilish, shu senga kerakmi o'tib ketay? Balkim nima desak, bir litsa ko'rsatmadik ha. Bir litsa. Men qachonki men mashinani olib qolsam, o'zimga qilgan paytimda postoyanno o'sha mashina hech qachon legenda bo'lmagan. Men sotib olib, men umuman qiziqmagan vaqtimda o'sha mashina postoyanno legenda bo'lgan. Xudo biladi, bu legenda bo'ladimi, bo'lmaydimi, lekin men buni baribir pul kerak bo'lgan paytda 5-6 millionga sotib olishim ham mumkin. To'g'rimi? To'g'ri. Bu narsa aytib bo'lmaydi. Lishka kommentga o'zi yozishdi-ku. Bab sotib olasan xudoshdi. Ashunaqa. Lekin bo'lmish akkauntga narmanmi? Bo'lmish akkaunt uchun bu mashina ham bo'laveradi. Amallasak. Ashunaqa jigarlar, bir lissa narman. Ja zo'r emas, lekin narman. Bir trid qilgandan keyin ko'ta burilib ketgandan keyin bir lissa opasni bo'ladi. Ashunaqa jigarlar. Black Pass'da xudo xolasa bugun 26-ga kelsam, o Krisaku. 26-ga kelsam, ertaga Delorean'ni olamiz. Ya'ni video bugun chiqsa, erta emas, indinga xudo xolasa Delorean'ni videosini qilamiz, tuningini ham qilamiz. Zo'r mashina deyotdilar, vashchi legenda bo'ladigan bu mashina. Chunki YouTube'larga yoki boshqa narsaga qarasam hamma o deyapti-da. Sinmaydi degani bu. Bu legenda degan vashchi yurak. Uje Renault'da Pons DeLorean'ni 5 millionga ham olaman degan odam topildi stokini. 5 kg go deb turgan odam ham bo'ldi. Lekin bu kam, bu Renault'da kam. O'zbeklarning semiyasida bitta bo'lish kerak deb aytishdi, screenshot tashlashdi. Lekin sotmayman dedi. Bundan esa Serbiyada yo 3 ta bo'lsa kerak yoki 4 ta. Ya'ni kam. Mayli, nicho normal. Lekin qiziqmadi bu odamlar bunga. Chunki drift qilishini bilishdi, testini videosini ko'rishdi. Tuningi uncha yemagan. Undan ko'ra Enzo'ning tuningi zo'r deyapti. Enzo
uyam legenda deb otdilar. Xullas shunaqa pakajiga sizlar bilan xudush, bu yog'iga yangilikda da xo'ya.